2018 yilgi dehqonchilik yilida O'zbekistonning 15 ming gektardan ortiq ekin maydonlariga xorijiy va mahalliy navdagi achchiq qalampir ko'chatlari qadaldi. So'nggi oylarda O'zbekistonning turli ommaviy axborot vositalari, jumladan Kun.uz saytida ham respublikada achchiq qalampir yetishtirish borasidagi yo'l qo'yilgan kamchiliklar, fermerlarning kasodga uchrayotgani, yetishtirilgan hosilni xarid qiluvchi yo'qligi xususida qator tanqidiy maqolalar e'lon qilindi. Biroq 2018 yil oktyabr-noyabr oylari davomida ushbu masalaga bag'ishlab o'tkazilgan qator tadbirlarda bir necha firma yetishtirilgan achchiq qalampir hosilini xarid qilayotganlari, katta hajmda eksport shartnomalari borligi, ularni ijrosini ta'minlash uchun hosil topish masalasi paydo bo'lganini aytishdi. Kun.uz sayti tasvirga olish guruhi shunday firmalardan biri, Mingbuloq meva-sabzavot agroeksport mas'uliyati cheklangan jamiyati faoliyati bilan tanishdi. Ma'lum qilinishicha, MMS Agro MCG respublikada faoliyat ko'rsatayotgan fermer va dehqon xo'jaliklaridan xorijiy va mahalliy navdagi achchiq qalampir hosilini cheklovsiz miqdorda xarid qilmoqda. Biz jumladan firmaning Namangan viloyatidagi qabul qilish shoxobchasida mahsulotlar saralab qadoqlanayotgani va eksportga shay holatga keltirilayotganiga guvoh bo'ldik. Sifatli achchiq qalampirlar qoplarga solinib, omborxonalarga taxlanmoqda. Mingbuloq eksport mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan fermer xo'jaliklari, dehqonchiliklar tomonidan yetishtirilgan mahalliy va xorijiy achchiq qalampir mahsulotlarini xol va quruq holatda cheklanmagan miqdorda qabul qilamiz. Uning so'zlariga ko'ra, bugungi kunda firma Turkiyaga 49 million AQSh dollariga teng achchiq qalampirni yetkazib berish bo'yicha shartnomani bajarish ustida ish olib borayotgan bo'lsa, malayziyalik tadbirkorlar bilan achchiq qalampir pastasi yetkazib berish bo'yicha 7 million dollarlik shartnoma imzolangan. Bu kabi ishlar firmaning Qoraqalpog'istondagi bo'limi tomonidan ham amalga oshirilmoqda. Yaqinda O'zbek oziq-ovqat holding kompaniyasida xorijlik tadbirkorlar bilan bo'lib o'tgan uchrashuvda ham O'zbekistonda yetishtirilgan achchiq qalampirni Turkiya va Arab mamlakatlariga uzluksiz yetkazib berish masalasi muhokama qilingan edi. Ayni vaqtda jamiyatda 400 kishi mavsumiy ish bilan ta'minlangan bo'lsa, 45 kishi esa doimiy mehnat bilan shug'ullanib kelmoqda. Biz shuningdek firma buyurtmalarini shartnoma asosida bajarayotgan Yangiyo'l tumanidagi Grand Ekoprodukt firmasiga ham tashrif buyurdik hamda achchiq qalampirni qayta ishlash jarayoni bilan bevosita tanishdik. Hozirgi kunda Mingbuloq meva agroeksport tomonidan MCG tomonidan achchiq qalampir qabul qilib, mana zavodda qayta ishlayapmiz. Chet elga eksport qilish jarayonlari boshlangan. Biroq mavjud buyurtmalarni bajarish uchun yetarli darajada xom ashyo topish muammo bo'lmoqda. Buning sababi nimada bo'lishi mumkin? Fermerlarning aksariyati achchiq qalampir yetishtirishda agrotexnika qoidalariga rioya qilmagan. Shu boisdan ham hosil miqdori kam bo'lgan. Qolaversa, aksariyati xaridor yo'q degan vaj bilan qalampir ekilgan maydonlarni hosilni yig'ib olmasdan shudgor qilib yuborgan. Buning oqibatida ayni vaqtda shartnomani bajarish uchun zarur miqdorda qalampir topish MCG oldidagi jiddiy muammolardan biri bo'lib turibdi. Grand Ekoprodukt firmasi texnologi Polat Abduxalilovga ko'ra, achchiq qalampirdan konserva hamda achchiq pasta tayyorlash jarayoni to'liq nazoratda bo'lib, Yevropadan keltirilgan texnologiya asosida ishlab chiqariladi.
Achchiq pasta 210 kg'lik maxsus qoplarga aseptik tarzda qadoqlanadi. Undan har 10 daqiqada namuna olinib, shu yerning o'zidagi laboratoriyada tekshirib turiladi. Qayd etish o'rinlik achchiq qalampirdan pasta ishlab chiqarish O'zbekistonda ilk bora o'zlashtirildi. Lavhamiz so'ngida achchiq qalampir yetishtirgan fermerlarga murojaat qilib aytishimiz mumkinki, Mingbuloq meva sabzavot agroeksport mas'uliyati cheklangan jamiyati respublika bo'ylab cheklanmagan miqdorda achchiq qalampir xarid qiladi. Agar sizda ko'p miqdorda achchiq qalampir bo'lsa, marhamat firmaning har bir viloyatdagi vakillariga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin.